80 tonnalik emas, 100 tonnalik ham bor. Pritsepi bundan kattaroq, bu oq bo'ladigan bo'lsa, uning rangi to'q kulrangi edi, qoraga yaqinroq. Zavodskoy metan gaz o'rnatilgan, 150 talli 8 ta metan balon o'rnatilgan. Bu taxminan karyerlarda yurishga mo'ljallangan. A7 pritsepi o'zi ham xuddi shunaqa karyerda yurishga mo'ljallangan. Bu A7 fadushkali emas, resorli. Uni narxi bundan 1000 dollar qimmatroq. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun navbatdagi obzorimiz A7 tigachi hamda unga ulangan 80 tonnalik pritsepimiz bo'ladi. 80 tonnaga mo'ljallangan ushbu pritsepimiz 3 mosli hisoblanadi. Ramalarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Anchagina baquvvat ishlangan va bu tepaga bemalol ko'tariladi. Bu yerda gidravlik ko'tariladigan moslamamiz bor. Zapasnoy baloni ham bor. Mana bu qizil yashikda esa gidravlik moyi. Ya'ni bu bort qismini tepaga ko'tarishga, misol uchun bu narsani pritsepni ko'pchilik biladi. Asosan karyerlarda yurishga mo'ljallangan. A7 pritsepni o'zi ham xuddi shunaqa karyerda yurishga mo'ljallangan. Bu A7 fadushkali emas, resorli. Misol uchun karyerda qummi, shag'almi, nima bo'lsa ham misol uchun tashiganda bemalol orqasini ko'tarib turib to'ksa bo'ladi. Ana endi tigach qismiga keladigan bo'lsak, hozirgina aytib o'tganimizdek, resorli tigach 2 mosli. Buni balonlari bezkamerni ancha yumshoq 315×80R22.5 razmerdagi balonlar bilan jihozlangan va bu zavodskoy metan gaz o'rnatilgan 150 talli 8 ta metan balon o'rnatilgan. Bu taxminan adashmasam bir 500 kilometrlarga yetsa kerak. Buni endi shoferlar o'zi yaxshi bilishadi, balki adashayotgandirman. Endi buni salon qismini ham ko'rib o'tamiz. Birinchi navbatda mana eshigini, ichki obshipkalarini ko'rsak, bular plastmassadan ishlangan va mana bu ichki dizayni esa ko'k materialdan ishlangan, materialdan tikilgan. Sideniyalari esa vazdushniy sideniyalar. Kabina qismida esa birinchi navbatda rul multirul hisoblanadi. Ya'ni bu yerda monitorimiz bor. Monitorni misol uchun musiqa yoki de klip ko'rib ketayotgan bo'lsangiz, bemalol baland past qilib yoki oldinga, orqaga o'tkizib boshqarib ketsangiz bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, monitorimiz bor. Multimedia deb bemalol bunga fleshka ulab yoki de o'zingizlar telefoningizni USB bilan ulab telefoningizdan narsa qo'ysanglar ham bo'ladi. Undan tashqari fleshka qo'yib turib o'sha musiqami yoki klipmi ko'rib bemalol nima qilib ketsanglar bo'ladi. Climate control boshqaruvi, konditsioner, pechkani bemalol boshqarib ketsanglar bo'ladi haroratini va bu yerdagi knopkalarimizdan mana kompyuterga prashivka qilish uchun nimandir va undan tashqari bu yerda alohida telefon uchun USB zaryadchigimiz bor. 5 volt 2.1 amperli telefonni o'zini bemalol zaryadkaga qo'yib ketsa bo'ladi va bu yerda prikuritel bor va undan tashqari 24 volt 300 wattli yana bitta prikuritel joyi bor. Buni ham menimcha kattaroq narsalarni, kattaroq tok bilan ishlaydigan narsalarni zaryadkaga qo'ysa yoki tokka tiqib turib ishlatsa bo'ladi bemalol. Stikla podyomliklarimiz elektronli, sentr zamok, bakova oynalarni ham bemalol mana shu yerdan to'g'irlab o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Transmissiya qismi 12 ta pog'onali mexanika, 6 ta povishenniy, 6 ta poniženniy. Podlokotniklarimiz, buni ham bemalol o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Xo'p, ikkita qo'l to'rimiz richagi, bittasi pol pritsepniki, bittasi tigach kallasini o'ziniki. Kaltimiz ham mana o'ziga yarasha nevichni ishlangan. Bemalol pultini o'zida ochib yopsanglar bo'ladi. Spanlisiga endi keladigan bo'lsak, 2 spanlili. Spanlisi ham ancha keng, ko'rsanglar bo'ladi. Undan tashqari pastda ham mana joylari bor.
o'zingizlar xohlagan, misol uchun oziq-ovqat narsalaringiz bo'ladimi yoki instrumentlar bo'ladimi, kiyim bo'ladimi, o'zingizga kerakli nimadir bo'lsa, bemalol pastiga solib qo'ysangiz bo'ladi. Salonning pardalari ham bor, bemalol to'sib qo'ysangiz bo'ladi. Salon plafonlari bu yerda, tepada ham bor mana. Tepani yoritishga. Va undan tashqari kabinani balandligini ham ko'rsatib o'tdik mana. Bosh temiydi. Endi bu hamma o'zini bo'yiga qarab turib, lekin bemalol ichida tikki tursa bo'ladi. Bu yo tepa qismida endi shkafcha polkalarimiz bor. Anchagina keng ichib, o'tgan ham narsalar qo'yib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa joylar bor. Bu yerda ham anchagina chuqur, katta joy bor. Dokumentlarni kerakli hujjatlarni yo'lga kerakli bo'ladigan narsalarni solib qo'ysangiz bo'ladi. Tepa qismida ispanlisiga keladigan bo'lsak, bu ham anchagina keng. Pardalari bor. Bemalol tushirib, yopib to'sib qo'ysangiz bo'ladi. A7ni hamma biladi, Euro 5 420 ot kuchiga ega. Bularni endi narxiga qiziqayotgan bo'lsangiz, A7ni, ya'ni tigachi o'zini narxi 59500 dollar, pritsepniki esa 37000 dollar. Umumiy komplekt olaman deydiganlar bo'lsa, 95500 dollar bo'ladi. Endi buni 80 tonnalik emas, 100 tonnaligi ham bor. Pritsepi bundan kattaroq, bu oq bo'ladigan bo'lsa, uni rangi to'q kulrangi edi, qoraga yaqinroq. Uni hozir mana bu yerda rasmini ham chiqarib qo'yamiz. Uni narxi bundan 1000 dollar qimmatroq, ya'ni 96500 dollar. Farqi pritsepi yuk ko'tarish hajmida va uzunligida. Tigach qismi bo'lsa, ikkalasida ham A7. Agar kimgadir shunaqa texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlar qoldirilgan. China Motors aloqa markazining raqamlari bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. To'lov usullari, narxlari, misol uchun kredit bo'ladimi, leasing bo'ladimi? Bemalol to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Undan tashqari texnik parametrlari haqida ham, misol uchun videoda balki qasr qismlari etilmay ketgan bo'lishi mumkin. Ular haqida ham bemalol to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Salomat bo'linglar.